Men ko'p kasal bo'lganligim uchun odamlar meni ko'p erkalardilar. Endi qayta qayta operatsiya bo'lgan farzandingizni baribir erkalaysiz-ku. O'shanga aytadilar, balkim tushgan joyingda sanaga qaynating, ering, manchalik erkalamagan, erkalamas. O'zingga yoqqan narsani olib kelib berishmas. Lekin bo'ldi endi erkalikdan tushasan. Men seni 18 yil erkaladim. Mana shu kasallik intufayli Sochi, Bama, Yalta, Gagra, Yevpatoriya, Krem, Simferopol, Moskva, Leningrad. Hamma yo'llarga obordim, shu doktor biz o'ynagan emas, doktorlarga borganmiz. Mana shu o'sha safarlarda ham seni o'zingga yoqqan olib berishga aytganingni qilib yurdim. Lekin endi bu bilan sen kelin bo'lib chiqqan joyingda ham xohlaganingni etishing yoki xohlaganingni bir yeyishing kerakligini etishing bu degani emas. Bo'ldi endi erkalikdan tushding. Men seni boshqa xonadonga uzatvonman. Ko'zim tiriklikda oqpot hamma berib va sen duo qilaman o'sha yerda baxtli bo'lishing uchun, lekin sen o'zingni qo'lingda baxting. Men hech qachon egilmagan boshimni qaytib kelib egmagin deganlar. Shu gaplari har doim meni esimda turadi. Mana 36 yil bo'pti. O'sha uzatilganimga 36 yil bo'lyapti. Shunga men har doim eslayman. Otam boshlari egilmasin. Otalar shunaqa bitta gapirish kerak. Yuragingizda qoladigan qilib gapirish kerak. Otalarni hurmati yo'q ekan. Otalarni bu bola tarbiyasiga e'tiborsizligi, mamnaqa keyin kelin olib tekajonlik qilishi, bir shartlarni qo'yishi bu men tushunmayman, o'sha erkaklar qanday javob berarkan. 91 yildan beri mana yana yilga 30 yil bo'lar ekan umra hajlarga yo'l ochilganiga. 30 yildan beri qancha odam borib keldi hajga? Qancha odam umraga borib keldi? Qancha odam o'randi? Qancha odam arab tilini o'rgandi, Qur'onga tushdi? Lekin jamiyatga qanday nafi bo'lyapti buni? Ajrimlar 70%ga chiqqan bo'lsa, sud prokuraturalarining eshigida jigarlar turishgan bo'lsa meros talashib, qaynona kelin bir-birini sochini yulayotgan bo'lsa, erkaklarning xiyonati, ayollarning xiyonati, bozorda ayollarning og'zidan chiqayotgan gaplar, erkaklar uyalib ketyapti. Qanday nafi bo'ladi? Jamiyat go'zal bo'lib ketish kerak-ku. Bu hamma Allohni tanidi, hammani boshi sajda ko'rdi va Rasulullohga muhabbati uyg'ondi, mana juma bilan tabriklashyapti. Yaqinda bir ajrimda o'zi yarashtirish komissiyasi, lekin yarashtira olmayotimiz, shuning uchun ajrimda deb gapirishga o'rganib qoldik. Bolaning otasi institutda dars berar ekanlar, domla ekanlar. Kelinni urganlar. Men qaynanani urganini ajrimda ko'rgandim, eshitgandim, lekin qaynatani kelinni urganini o'sha kuni bildim. Kelinni uribdilar. Urganlar sababi ozgina kelin endi gap qaytarib olgan, ya'ni bolalari uxlaganda uylarni pilisoz qilar ekan, u doda bomdoddan keyin uxlar ekanlar. Dom endi, to'rxona dom Yunusobodda. Shu pilisosi dovushi menga yoqmaydi, meni uxlatmayapsan dirkanlar. U kelin aytarkan, bolalarim uxlaganda shunaqa pilisos qo'yatuvdim dodajon, anaqa zalga chiroyli qilib choy tayyorlayman, keyin chiqib choy ichasiz deb, uzr dodajon, sen gap qaytarding deb uribdilar. O'sha urganlar uchun ketib qolgan endi kelin. Shunda o'sha bolani otasi, o'sha pilisos ovozi yoqmaydigan erkak odam qizi adasiga aytadilarki, sizlar jumani bilasizlarmi deydilar. Qizi adasi ham bilamiz quda deyaptilar. Bayrami u islomda deyaptilar. Ha, bayram quda. Ne bayram qilib har juma kelmaysiz qizingiz bilan kuyovingizni ko'rgani deydilar. Voy hayron bo'lib qoldim. Har juma deydilar, 1 kilo go'sht, bitta bankada qaymoq kim o'ldiribdi deydilar. Har juma qizingizni qaymoq bilan go'sht bilan kelib ko'rib ketmaysizmi? Kuyovingiz bor o'sha yerda, navaralaringiz bor.
Axir payg'ambarlar ham kuyovni siylagan-ku dedilar. Men aytdim, "Doda" dedim. "Uzr, men gapingizni bo'ldim" dedim. "Lekin siz o'g'lingiz. Xuddi o'sha payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam kuyovlari Usmon ibn Affon roziyallohu anhuga yoki Hazrat Aliga o'xshagan bo'lgan" dedi. "Balkin bular ham har juma emas. Har kuni borardilar kuyovni yo'qlagan. Siz o'g'lingiz ishlamasalar, mana tabletkani yutib olib uxlayverar ekanlar. Gursillatib urar ekanlar xotinlarini. Agar sizni o'g'lingiz ham o'sha Rasululloh kuyovlaridagi bo'lganlarda balkin bulbulay ham shunaqa muomala qilardilar." U gapi sizni o'g'lingizga nisbatan ishlatish mumkin emas. Payg'ambarlar ham siylagan. Payg'ambarimiz alayhissalom qanday kuyovni siylaganlar? Siz o'g'lingizni o'zingiz o'g'lingiz bilan Hazrat Aliyni teng qilyapsizmi? Siz o'zingiz o'g'lingiz bilan Usmon roziyallohu anhuni teng qilyapsizmi? Endi ajrimlarda o'tirib xafa bo'lib ketasiz-da, shunaqa bir holatlarga de. Shunaqa urush janjallar, shunaqa mojarolar ko'p. Aytaman, oyjonlar, kelin posha, xojona, xojotalar. Faqatgina kitobimiz bitta, Alloh bitta, payg'ambarimiz bitta, dinimiz bitta. Mana to'rtta narsa faqat bittadan. Kitobimiz, Alloh, Allohimiz, kitobimiz, dinimiz, payg'ambarimiz. Qolgan hamma narsamiz alohida-ku, yeydigan qoshig'imizgacha, ichki kiyimlarimizgacha, yotadigan xonalarimizgacha. Erlarimiz ham alohida-yu, qaynona oyjon, kelin posha deyman. Bolalarimiz ham alohida-yu. U sani bola, bu mani bola. Nima uchun urush kerak? Nimani talashasizlar, o'lsinlar deyman. Nimadan chiqyapti janjal? Axir mehnat bilan hech kim o'lmagan, u qildi qilmadidan, didididan. Bizni ko'zimiz tashqariga qaraganda biz birovni aybini rosa yaxshi topamiz. Ko'zlar tashqariga qaraganligi uchun shunaqa birovni g'ibat qilamiz. Birovni oilasidagi muammolar bizi ko'zimizga ko'rinadi. Agar ko'zimiz ichkariga qaraganda edi, o'zimizni yuragimizdagi, qalbimizdagi adovatni, gunani, kibrni, hasadni, baxillikni, xusumatni ko'ra olgan bo'lar edik, lekin unga zond tutish kerak. Shu lampochkani uchiga bir shlankani uchiga lampochka qo'yib, ichimizni tozalash kerak, ichimizga bir nazar solish kerak. Shu uyi to'la muammo. Lekin birovni gapiradi, birovni xatosi ko'ziga ko'rinadi, oyjonlar hammamiz o'zimizni, oilamizni o'zimiz tusatiylik. Psixolog ham kerak emas, oldin kerak emasi bo'ldi. Bu psixologlik ishli yo'g'ida oldin. Namozi o'zi, Allohni tanishi o'zi, taqvoni o'zi yetarli edi insonni komil bo'lishiga. Taqvo degani faqat kalbasi yemaslik emas, faqat o'ranib yurishlik emas. Dilozorlik yomon, zulm yomon. Mana xatlarni ko'pida qaynanam zulm qiladi. Qaynanam o'g'lini qizg'anadi. Qaynanam yolg'on gapiradi. Qaynatam yolg'on gapiradi. O'sha buyurgan ishlarni men shartiga ko'nmagani uchun o'g'liga meni urdirtiradi. Shunchalik ham zulm qilamizmi? Azgina esqishimizni yig'aylik endi. Shu balo ko'tarasin. Fe'limizni tuzataylik. Bilasizmi, shu fe'limizni qanaqaligini kelinlar aytmas, oyjonlar. Kelinlar tashqariga chiqarmas, onasiga ham borib aytmas. Qo'shnilar ham bilmas. Lekin fe'limizni qanaqaligi bu sakaratda bilinadi. Ya'ni g'alvari suvdan ko'tarilgan payt bu insonni jon berayotgan holati sakratul maut bo'ladi. 19 yildan beri shunaqa Yasin o'qib qo'ying. Og'irlashib qoldilar deb olib ketishadi. Xoh reanimatsiyaga, xoh xonadonlarga. Shuni otlarda o'tirib jon berganlarni bilmay qolgan paytimiz bo'lgan. La ilaha illalloh etib jon berganlarni guvoh bo'lganmiz. Lekin oxirga keldi. Shunaqa ko'p
tez-tez uchrayapti, shunaqa qiyin jon berishlik. O'sha ayollar o'zini tepaga otgan, baqirgan, dotlagan, pijama kiydirib qo'yishgan ekan, ikkita qo'llarini pijama cho'nchagiga tiqalla olalar, tiqalla olalar, o'zlarini hamiyqa urib tashlayaptilar, bittasini ozdan narsalar qaynab chiqadi. Maydin chiqib turinglar, pardali bo'lsalar qiynalayotgandirlar. Cha odam tepalarda ko'payib ketdinglar, chiqinglar, sen bitta ayol chiqmayman deydi. Men qudaman deydi. Qizimga qilgan zulmlari uchun shu qudamma bir jon berishini bir tomosha qilgani keldim deydi. Voy astag'firulloh, chiqib turing, hali o'zimiz qanaqa jon beramiz. Tovba tindi, chiqib turing, sen chiqmayman deydi. 11 yildan beri mana shunday qildi qizimni deydi. Qizim yegan kaltaklari, nohaq zulmlari mana ko'rdingizmi qanaqa jon beryaptilar deydi. Oyjonlar, bu o'lim bizni ham boshimizda bor. Bizni ham tepamizda o'sha quda turishi mumkin. Jigar, yaxshi ko'rgan, yomon ko'rganlarimiz, qo'ni-qo'shni o'shalarni oldida san chiqib tur, seni oldingda jon bera olmayman deya olmaymiz. O'zimiz bilan o'zimiz ovora bo'lamiz axir. Shafil yaxshi bo'lsa, puf etib jon berar ekan. Filimizni tuzataylik, oychonlar. Keling, o'sha ahmoqcha keliningizni kechiring. Bolali yetim bo'lmasin, borib olib keling. Kibrni yig'ishtiring, katta boshimni kichkina qilib boramanmi uyiga deb etmang. Boring, olib keling. O'sha ahmoqcha kelin qaynini bo'lganda tushunadi. Hozir sizni tushunmayotgandir. Keling, kelin bosha kechirim so'rang. Yarashing oychoningiz bilan. Siz bilmaysiz deya oychonni demayman menga. Sirkda hayvonni ham o'rgatyapti. Qaynonangiz bitta odam. Unga yaxshi gapiring. Uni siling orqalarini. Mehr bering unga. Axir uni tuqqan, dunyoga keltirgan, tarbiyalagan o'g'li yaxshi yu onasi yomonmi? O'sha onaning bolasi-ku o'sha. Menga faqat er roziligi demang. Mard erkak xotinidan rozi bo'lmaydi. Qachonki uni onasi behurmat qilinayotgan bo'lsa. Boring oyisidan kechirim so'ring. Turing o'rningizdan, gaplashmayotgan o'zingizga salom bering. Quchoqlang, yuzlardan o'ping. Mandan o'tibdi o'sha kuni. Kechiring opajon deng. Mayli sizda mastir ayib. Mayli. Lekin inson bu dunyoga bir qo'lida qalam, bir qo'lida o'chirg'ich bilan kelish kerak ekan. Keling, kechirib yubora qoling. Shu yuragimizdagi o'sha eshitgan yomon so'zlarimizni o'chirib tashlaylik. Toza qalb bilan borib kechirim so'ring. Chunki o'lim bor deb boshimizda. Qanday jon beramiz? La ilaha illalloh bilan jon berdilar. Bilolmayam qoldik yonlarda o'tirib degan gap boshqa-yu, voy san ko'rmading deb qanaqa jon berganlarni.